Kutilmagan manzaralar aks etgan fotosuratlar. Bunda mohir fotograf bo'lish shart emas, asosiy kerakli vaqtda kerakli joyda bo'lish. Ana shunday fotosuratlarni sizga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Qishki cho'milish mavsumining ochilishi. Asosiysi o'zaro tushunish. Qo'shaloq in-yang, ayiqlar ham raqsga tusha oladi. Lahzali salyut, jim dedim. Toza havoda aylangani chiqsang, u turli xil osmonlar. Tabiat qo'ynidagi mayoq, Farer orollari. Qutb ayig'i qiyalikdan tushib kelmoqda. Ona olmaxon bolasi bilan. Aftidan nimadir rejadagidek bo'lmadi. Kutilmagan uchrashuv. Aytolmaysizmi kutubxonaga qanday borsa bo'ladi? Video yoqqan bo'lsa kanalga qo'shiling va like qo'ying. Hammaga xayr.